O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi referendumini o'tkazish jarayonida ishtirok etadigan O'zbek kuzatuvchilari uchun 5 kunlik o'quv seminar o'tkazildi. Seminarda referendumni o'tkazish jarayonida partiya kuzatuvchilarining ishtiroki va vazifalari yuzasidan fikr-mulohazalar bildirib o'tildi. Seminarda referendumni o'tkazish jarayonida partiya kuzatuvchilarining ishtiroki va vazifalari yuzasidan fikr-mulohazalar bildirib o'tildi. Unda Markaziy saylov komissiyasi a'zolari, soha mutaxassislari, Qonunchilik palatasi deputatlari o'z ma'ruzalari bilan ishtirok etishdi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi referendumini o'tkazuvchi komissiyalar va ularning faoliyati asoslari, referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyasining ovoz berish kunidagi faoliyati va uni samarali tashkil etish, ushbu jarayonda xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlar kuzatuvchilari hamda mahalliy kuzatuvchilarning ishtirok etish tartib-qoidalari kabi masalalarda ma'ruzalar qilindi. 30-aprelda aynan referendum kuni ovoz berish jarayonini yuqori saviyada o'tkazish uchun siyosiy partiyalardan ham kuzatuvchilar instituti joriy etilgan, kuzatuvchilar ishtirok etishadi. Bugungi kunda mana respublikamiz bo'yicha jami 10758 ta referendum o'tkazuvchi uchastka belgilangan bo'lsa, barcha uchastkalarda demak siyosiy partiyalarning kuzatuvchilari ishtirok etishi ko'zda tutilgan. Shu nuqtai nazardan O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasining ham kuzatuvchilari bu jarayonda ishtirok etishlari nazarda tutilgan. Mana biz bir necha kun davomida shu 11 mingga yaqin ro'yxatga olingan, belgilab olingan har bir hududdan uchastka uchun kuzatuvchilarimizni o'quvlarini o'tkazdik. Ham kuzatuvchilarimizni ham o'sha joylardagi partiyamiz mas'ullari, apparat rahbarlari, o'sha 208 ta tuman shaharlarining barcha mas'ullarini, rahbarlarini va kuzatuvchilarini ro'yxat bo'yicha qamrab oldik o'quvlarda. Bu demak, nafaqat referendumni o'zini mazmun mohiyati, qolaversa mana shu jarayonda to'g'ri tashkil etishni bilishliklari talab qilinadi. Ko'rgazmali vositalar tayyorlandi. Partiyamiz nuqtai nazaridan biz ham yana buni umumlashtirib, partiya kuzatuvchilari uchun mo'ljallangan flyer shaklidagi ma'lumotlarni ham tayyorlab berdikki, maqsad 30-aprelda bo'lib o'tadigan saylovlarda birinchidan referendumda yuqori saviyada birinchidan tashkil etish, o'sha xalqaro andozalar darajasida ertaga o'sha xalqaro kuzatuvchilarimiz kelib baribir baho berishadi, ko'rishadi. Shuni tashkil etishda ham bir ibrat namuna yetakchi sifatida partiyamizni komandasini bugun mana tayyorlayapmiz. Jarayon davom etyapti. O'ylaymizki, bizni partiyamiz shu o'zi tashabbuskor bo'lgan loyihani, konstitutsiyaviy qonun loyihasini xalqimiz tomonidan yuqori baholanishida, tashkil etilishida o'rnak bo'ladi. Seminarda bevosita onlayn tarzda ishtirok etgan kuzatuvchilar o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan soha vakillariga yuzlanib, referendumni tashkil etishda o'zlarining vazifalarini to'laligicha o'rganishdi. 5 kun davom etgan o'quvlarda referendumda partiya kuzatuvchilarining huquqlari, majburiyatlari va ular faoliyatining alohida xususiyatlari borasida batafsil tushunchalar berib o'tildi.